AQShda Demokratlar partiyasidan 5 vakili prezidentlikka nomzod. Seshanba kuni ular ilk televizion debatda bellashadi. Nevada shtatining Las Vegas shahrida. Sobiq davlat kotibi Hillary Clinton so'rovlarda peshqadam. Undan sal ortda Vermont shtatidan senator Bernie Sanders. Hillary Clinton Demokratlar partiyasidan yagona nomzod bo'lishga harakat qilmoqda. U qurol nazoratini kuchaytirishga chaqiryapti. Qotillar qo'lidan o'lgan bolalarning ota-onalari faryod chekmoqda. Ular qurol nazoratini kuchaytirish zarurati haqida baralla fikr bildirmoqda, deydi Clinton. Nomzod davlat kotibi bo'lgan paytda xizmat uchun xususiy elektron pochtasidan foydalangani uning reytingini tushirib yubordi. That was a mistake. I'm sorry. Xato ish qildim. Tavba qildim. Aybdorman. Ishimni toza olib borishga harakat qilyapman, dedi Clinton saylovchilar bilan uchrashuv chog'ida. Imijini yaxshilash uchun Clinton hajviy teleko'rsatuvda ham qatnashdi. All anyone wants to talk about is Donald Trump. Donald Trump? Isn't he the one that's like, you're all losers? Clintonning asosiy raqibi senator Bernie Sanders ko'plab odamlarni o'ziga qaratmoqda, hatto konservativ qarashdagi ayrim saylovchilarni ham. We live and I hope all of you know. Biz insoniyat tarixidagi eng boy mamlakatda yashayapmiz, biroq amerikaliklarning aksariyati buni bilmaydi, chunki boyliklarimiz, daromadimizning deyarli hammasi aholining eng boy 1% hamyoniga tushmoqda, dedi Sanders. And income is going to the top 1%. Vitse-prezident Jo Biden poygaga kirish ustida o'ylanmoqda. U may oyida vafot etgan o'g'liga aza tutyapti. I don't think any man or woman should run for president. Prezident saylovida qatnashishdan oldin odam nima uchun prezident bo'lmoqchi ekanini o'zi uchun aniqlab olishi kerak. Shundan so'ng saylovchilarga bu ish bilan samimiy, sidqidildan shug'ullanaman deb va'da berishi kerak, deydi u. And my passion to do this. Ayrim demokratlar Baydenning poygaga qo'shilishini kutmoqda, deydi tahlilchi Norm Ornstein. A lot of Democrats are uneasy about Clinton because Clintonlardan charchagan. Hillary Clintonning elektron pochta mashmashasi sabab unga ovoz berishni istamaydigan demokratlar bor. Ular nazarida Clinton respublikachi nomzod bilan bellasha olmasligi, matbuot hujumlariga dosh bera olmasligi, o'z xatosining qurboni bo'lishi mumkin, deydi ekspert. Albatta, demokratlar bundan xavotirda, deydi yana bir tahlilchi Jon Fortier. It may not be that they're absolutely dissatisfied with Hillary Clinton, but ularni Hillary Clintondan butunlay norozi deb bo'lmaydi. Ular shunchaki undan boshqa yana bir kuchli nomzodning ham poygada qatnashishini istaydi, deydi Fortier. Biden demokratlarning birinchi teledebatida ishtirok etmaydi. U o'z qarorini yaqin kunlarda e'lon qilishi kutilmoqda. Odil Rozaliyev, Washington.